Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar, obunachilar, mana bugun biz Chorvoq qishlog'i Uroqchiq mahalla qishlog'imizda joylashgan Akbarjon akamizni choxonasida o'tiribmiz. Akbar akamiz mana shu qilib bergan shashliklarni yedik, o'rtoqlar bilan hammamiz o'tirib, akaxonimiz mana xudo xolisa nomer adin desak ham bo'laveradi, aka gap yo'q, shashliklaringizga ortiqcha gap so'z yo'q. Xudo xolisa mana dastavkalarni shu zona atrofimizga dastavkalarni besplatni iloji boricha zakaz bo'yicha yetkazib berish imkoniyati ham bor ekan akamizda. O'zining roziligini olib sumka qilishni imkoniyatini qilyapmiz. Iloji boricha aloqaga chiqsalang, yaqin o'rtada bo'lsa shashliklarni ham yetkazib beramiz. Adreslari o'sha Uchko'prik tuman Uroqchi qishlog'ida o'zlarining xonadonida ochilgan choxonamiz. Xudo xolasa zakazlar bo'yicha bemalol o'tirish yubileyli bu sharoitlarni o'tkazib beradi. Mana akaxonimiz o'zlari telefon nomerlarini aytib qo'yamiz. 90lik 151 051 0368 aloqaga chiqib olasizlar.